15 kunda 15 million so'm daromad. Albatta, buning ortida ham mehnat yotibdi. Izboskanlik yosh tadbirkorning issiqxonasida umumiy hisobda 200 mingdan ziyod turli navdagi ko'chatlar mavjud bo'lib, yetishtirilayotgan meva, gul va ko'chatlardan olinayotgan daromad chog'i ham yuqori bo'lmoqda. Limon, mandarin, apelsin hamda ko'plab gul ko'chatlari birgina issiqxonaning o'zida parvarish qilinmoqda. Mehnat yerdan zar undiradi degan so'zning amaliy isbotini aynan mana shu issiqxonada ham ko'rish mumkin. Har birining daromadi o'ziga yarasha. E'tiborli tomoni, xonadon egalarining barchasi mana shu ishga jalb qilingan. Bu sitrus mevalarga qiziqishimiz bundan bir 15 yil oldin boshlangan. Biz ham birinchi boshlashimizda kichkina teplitsa issiqxona qildik. Limonga mo'jallashgan qiziqib qoldik, keyin katta aytirdik. Mana shu yetimiz hozir 15 sotik. 500 tub limon ekkanmiz shu yerga. Bugungi kunga kelib umumiy maydonimiz 1 gektar 20 sotikka yetdi issiqxonamiz. Hozirgi kunda 1,5 ming tub limon. Bundan tashqari apelsinlarimiz bor, mandarinlarimiz bor. Undan keyin yana qiziqishimiz oshdi, tog' yong'og'ini ko'paytirish. 1,5 ming tub intensiv bog' yaratdik. Tog' yong'og'i. Ular ham meva kirdi. Endi bu yerda bu mana palma gullarini so'radingiz. Aslida gulchilik bizning sohamiz emas edi. Lekin mana ko'chatlarimiz yosh bo'lgani uchun yerdan foydalanish maqsadida bularni qo'shib ketgan edik. Yaxshi ham bo'lgan ekan, bu ham daromad manbayiga aylanib qoldi. Aniqsa bu shunday shifobaxsh daraxt ekanki, mana u qon bosimi bor odamlarga meditsina tomonidan ham tavsiya qilinadi. Bu limonni albatta yeyish ham shart emas ekan. Shu yerga kelib bir 10-15 minut havosidan nafas olgan odamga bemorga ta'sirini o'tkaza oladi. Demakki, 300 tub palma ko'chati 30 million so'm, 2 tonna limon hosili esa o'rta hisobda 20 million so'm daromad keltiradi. Bundan ko'rinadiki, 17 sotixlik issiqxonadan o'rta hisobda 50 million so'm sof foyda qolyapti. Nabiralarim shu yo'nalishga ketdi. Bularda qiziqish shunday, bizdan ham oshiqcha bularda. Hozir malakasi ham bizdan o'tkir bo'ldi. Chunki biz bu sohada bo'lmaganligimiz uchun ishqibozlikdan kelib boshlaganmiz, lekin nabiralar shuning ichida katta bo'lishdi. Katta nabiram ayniqsa shunga juda ham o'zini mehrini qo'ygan, maktabdan, to'garaklardan bo'shashi bilan shu yerdan qayerdasan deb izlashimga issiqxonadan topamanda. Yo gul bilan, yo limon bilan shug'ullanayotgan bo'ladi. Bu issiqxona tabiiy sharoitda isitiladi. Buning uchun bizga quyosh o'zi yetadi va 2 qavat plyonka ostida isitiladi. Bu tuplisaga tom ishlatib suqaqishni ham yo'lga qo'yganmiz. Bu foydasi shundaki, tuproqni qatirib qo'ymaydi, ortiqcha suv sarf qilinmaydi va o'g'itlar ham tomiriga yetib boradi. Asosan men maktabdan bo'sh paytlarimda shu issiqxonaga kirib, palma gul ko'chatlarini va limonlarni parvarish qilaman. Bu limonga ortiqcha mehnat sarf qilinmaydi, daromadi esa yaxshi. Misol uchun bu mavsumning o'zida 2 tonna hosil oldik. Chekka hududlarda ham aholi vakillari o'z xonadonlaridagi issiqxonalarda qo'shimcha isitish tizimisiz hamda suv tejovchi texnologiyalar asosida mana shunday issiqxonalarni tashkil etayotgani quvonarli albatta. Zero bu ham iqtisod, ham yaxshigina daromad degani va suhbatdoshlarimizning bu faoliyati boshqa aholi vakillari uchun namuna qilib ko'rsatishga arziydi.